Salom do'stlar, sizlar bilan Sardor. Bilamizki, 2021-yilning 6-iyulida O'rgimchak odam 3 filmi katta ekranlarga chiqadi. Hozirda filmning ssenariysi ustida ishlar boshlangan. Internetga esa film syujetining bir nechta detallari tarqaldi. Ha, bu ma'lumotlar 100% to'g'ri va rasmiy emas, lekin haqiqatga yaqin va juda qiziqarli. Bu videoda ushbu ma'lumotlar bilan sizlarni tanishtiraman. O'rgimchak odamning 1 va 2 filmlarining nomlarini bilasiz. O'rgimchak odam uyga qaytish va O'rgimchak odam uydan uzoqda. 3 filmining nomi qanday bo'ladi deb o'ylaysiz? O'rgimchak odam jonajon uy yoki O'rgimchak odam uysiz? O'z variantlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qiziq bo'ladi deb o'ylayman. Yaxshilab o'rnashib oling. Biz boshladik. O'rgimchak odam uydan uzoqda filmining 1-titrlardan keyingi sahnasi Peterning keyingi holatiga aniq belgi qoldirgan. Butun dunyo endi o'rgimchak odam kim ekanligini biladi. Uning ustiga yana Parker isyonchi va qotil. Chunki Mysterio uni shunday tuhmat ostida qoldirgan. Film ushbu sahnaning davomidek boshlanadi. Peter uyga qaytadi. U yerda esa uni politsiya va spetsnazlar kutib turgan bo'lishadi. U hibsga olinadi. Sudda unga og'ir jazo va uzoq muddat berishadi. Filmning boshining ko'p qismi Peter qamoqdaligida o'tadi. Bizga Peter qamoqda qanday tirik qolishiga urinayotganini ko'rsatishadi. Chunki Peterning o'limi uchun yashirin odam yaxshigina mukofot qo'ygan bo'ladi. Oxir-oqibat qamoqda katta jang bo'lib o'tadi. Natijada Peterni boshqa qamoqqa olib o'tishmoqchi bo'lishadi. Olib o'tish vaqtida ularga ovchi Craven hujum qiladi. Craven deyarli hammani o'ldirib, Peterni olib qochib ketadi. Lekin Peter Cravendan qochishga erishadi. Keyin Peter politsiya va uni o'ldirmoqchi bo'lgan odamlardan yashirinadi. U MJ, Ned va xolasi May bilan bog'lana olmaydi, chunki ular ham xavf ostida qolishlari mumkin. Uning oxirgi tanlovi bu Happy. Parker undan yordam so'raydi. Keyin biz mukofot qo'ygan yashirin odam Quentin Beck ekanligini bilamiz. U o'z jamoasi bilan Peterni yo'q qilib, yana qahramon Mysterio roliga qaytmoqchi bo'ladi. Filmning 2.5-ning ko'p qismi ovchi Craven va Peter mushuk sichqon o'ynashi bilan o'tadi. Ovchi o'zining o'ljasini qo'lga kiritmoqchi bo'ladi. U dunyodagi buyuk ovchi ekanligini isbotlamoqchi va yaxshigina boyimoqchi bo'ladi. Filmning ko'p qismida Peter o'rgimchak to'ri va kostyumsiz harakat qiladi. Peter Mysterio tirikligini bilib qoladi. Happy Peterni agent Jessica Drew bilan tanishtiradi. Jessica Peter aybdor emasligiga ishonadi va unga yordam beradi. Happy Peterga o'rgimchak odam uyga qaytish filmidagi kostyumini beradi. Mysterioni judayam jahli chiqadi, chunki ovchi Craven Peterni o'ldira olmaydi. Cravenning bu ovi oxirgisi, chunki u rak kasalligiga uchragan va hayotining oxirgi kunlarida ovchilikdan zavq oladi. Mysterio Cravenga missiyasini bajarmasa, o'ldirishini aytib tahdid qiladi. Oxir-oqibat Mysterioning ham boshlig'i bor ekanligi aniq bo'ladi. U Norman Osborn. U senator bo'ladi. Norman Mysterioni fosh qilib, Peterni aybdor emasligini isbotlaydi. Odamlar unga ishonishlari va unga ovoz berishlari uchun. Chunki u Mysterioni yovuzligini va Peterni aybdor emasligini isbotlaydi. Ovchi Craven va o'rgimchak odam o'rtasidagi oxirgi jang shafqatsiz va actionli bo'ladi. Jangda Peter katta qiyinchilik bilan Cravenni yengadi. U Cravenni deyarli o'ldirgan bo'ladi. Craven Peterga Mysterio qayerda ekanligini aytadi. Peter esa uni tirik qoldiradi. Peter Mysterioni topadi va uni ham yengadi. Natijada Mysterio hibsga olinadi va uning narsalari tortib olinadi. Peter esa oqlanadi. Keyin Peter MJ, Ned va xolasi May bilan uchrashadi. Filmning oxirida esa u Doctor Strangening oldiga boradi. Strange Parkerga sehr taklif qiladi. Barcha odamlar Peter Parker o'rgimchak odam ekanligini esdan chiqarishadigan. Peter o'ylanib turadi va film tugaydi. Endi We Got Discovered portalining ma'lumotlariga o'tamiz. Bu ma'lumotlar yuqoridagilardan farq qiladi. Boya aytganimdek, endi o'rgimchak odam Peter Parker ekanligini hamma biladi va u jinoyatchi.
Xabarlarga ko'ra filmda ikkita asosiy yovuzlar bo'ladi. Chayon va ovchi Kreyven. Aktyor Michael Mando O'rgimchak odamning birinchi filmida Chayon rolida qatnashgan. Filmdan bilib olganmizki, Chayon O'rgimchak odamni o'ldirmoqchi bo'lgan. O'rgimchak odam kim ekanligi oshkor bo'lganidan keyin u albatta Peterni qidiradi. Ovchi Kreyven uchun Peter yaxshigina o'lja, chunki Peter endi jinoyatchi va qotil. Yana unga mukofot qo'yilgan. Komikslarda Kreyven faqat katta pul uchun ovga chiqqan. O'rgimchak odamni qo'lga olsa, yana u buyuk ovchiligini isbotlaydi. Kreyven va Chayon yovuz oltitalikning a'zolari hisoblanishadi. Keyingi filmlarda ushbu yovuz oltitalikni ko'rishimiz mumkin. Filmda yana Qo'ng'iz nomi bilan tanish personaj qatnashishi mumkin. Biz uni Mysterio'ning jamoasida ko'rganmiz. U Stark Industries'ning sobiq ishchisi bo'lgan. U Starkning texnologiyalari orqali o'z kostyumini yasay oladi. Filmda albatta Mysterio ham qatnashadi. U o'rgimchak odamning boshqa yovuzlariga o'xshamaydi. U xavfli, ayyor va yaratuvchi. Uning zaxirasida har doim bir nechta Fox va o'qlangan to'pponcha topiladi. Marvelda bu personaj uchun ko'plab g'oyalari bor va Jack Gyllenhaalning o'zi bir marta rol ijro etadigan aktyor emas. O'rgimchak odamning 3-chi filmi qayg'uli va tragedik bo'ladi. Bizga Peterning bobosiga nima bo'lganligini ko'rsatishadi. MJ'ni esa Gwen Stacy'ning taqdiri kutib turibdi. Buni We Got Discovered portali ta'kidlab o'tgan. Komikslarda Peter Parkerning ota-onasi qalqon agentlari bo'lishgan va buni filmda ham ko'rsatishlari mumkin. Haqiqiy Nick Fury Peterga bu haqiqatni aytadi. Peterda qahramonlikni va javobgarlikni yanada kuchaytirish uchun va albatta undan shippagini kim olganini ham so'raydi. Shippagimni kim oldi? Flash Thompson. U alohida mavzu. U Peterni yoqtirmaydi, lekin o'rgimchak odamning muxlisi. U yangiliklardan o'rgimchak odam aslida Peter Parker ekanligini ko'rganidan keyin qanday ahvolga tushishini o'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Uning reaksiyasini ko'rish men uchun juda qiziq. O'rgimchak odamning ikkita filmida unga yordam beruvchilar qatnashgan. Birinchi filmida Temir odam, ikkinchi filmida esa Happy va Skrullar. Bu anana katta ehtimol bilan davom etadi. Xabarlarga ko'ra, O'rgimchak odam 3 filmida Peterga qasoskorlardan biri yordam beradi. Ssenaristlar hali aniq qarorga kelishmagan. Asosiy nomzodlar Kapitan Marvel, Miss Marvel va Doctor Strange. Peter Marvelning oxirgi filmlarida Doctor Strange va Kapitan Marvel bilan tanishgan. Ularning filmda qatnashish ehtimollari katta. Siz filmda qaysi qasoskorni ko'rishni xohlar edingiz? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Mana, O'rgimchak odam 3 filmining ma'lumotlari bilan tanishdingiz. Ularga 100% ishonib bo'lmaydi, ammo 20-30% larda to'g'ri chiqadi. Shunday bo'lsa-da, video qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, likelaringizni ayamang. Asosiysi, kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Telegram kanalimga ham a'zo bo'ling. U yerda siz qo'shimcha yangilik va ma'lumotlardan xabardor bo'lib borasiz. Ko'rishguncha do'stlar.